Расцветка lari ham shunaqa спокойный. Juda ham chiroyli, qizlar. Bular faqat katta razmerlarda, 44 dan 50 gacha. Man hozir 44 ni kiyganman, ancha katta turibdi, bilinyapti. Lekin sifatlari вообще zo'r, qizlar. Mana qaranglar. Cho'ntaklari ham bor. Oldilarini ham qaranglar, qizlar, qanaqa chiroyli ishlangan. Mana ko'rsatayman sizlarga. Вообще asaldi. Shunaqa нежный ko'ynak, платье xalat mana. Buni belbog'ini ochib yuborsanglar, mana shunaqa kengroq turadi. Mana shunaqa kenggina, qizlar. И buni o'zini cho'ntaklari ham bor. Hamma ayollar yaxshi ko'rasizlar cho'ntaklar, shunaqa cho'ntakli ko'ynak. Qo'llari mana shunaqa под резиночку qilingan. Mana materiallarni yaqindan olib ko'rsataman. Shunaqa zo'r, qizlar.